sevimli telekanalımızda yangi loyihamizning ikkinchi bosqichini boshlaymiz. Kelin poshchalar, qaynonalarning ko'ngliga yo'l topish operatsiyasini yangichasiga o'rgatamiz. O'zim asal oyijonim keling. Mana endi boshlatgandan keyin qana qilib yana kulib ko'rmaysan. Qiziqtirib qo'ydingiz-ku odamni? Kelinni kelganda ko'r. Sevimli kanalda ovqat pishirganini ko'r deyishadi-yu. Yuragida o'ti bor qaynona va kelinlarning yangi mavsumini qarshi oling. Alov kelinimni alovda sinash xohladim. Ular bizni hayratlantirishda davom etishmoqda. Endi alov kelinligimni bir ko'rsating. Alovsiz alov. Olovi borligi o'zlari ham angrosyanyapti. Oshxonada ijod qilishni, eng sara taomlarga mehr vitaminini qo'shib tayyorlashni o'rgatamiz. Bizdan aslo uzoqlashmang. Menyu menga yoqdi. Eng sarasini beribdilar. Yeb qo'yaman hozir, yeb qo'yaman hammasini. Qarab turibman, juda ham vaqtga berilib ketibsiz. Bizda mana 8 ta qaynona kelin bo'ladi va ulardan bittasi 10 million so'mni yutib olish kerak. Loyihada g'olib bo'lishga astoydil harakat qilaman. Aytishadi-yu, chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin. 10 million so'm oliy mukofot va hayotingizga tamomila yangicha zavq beradigan 2 hafta. Tarjani Yare jani ki mere o jano. Biz buni kafolatlaymiz. Ana bu meni zerikib ketgandan keyin aytadigan qo'shig'im edi. G'alaba qozonishga harakat qilaman. O'zini qaranglar, qotta tutishini. O'zim hech narsaga arzimaydi-yu. Andishani otini qo'rqoq qo'ydilar shekilli. Savdolar ortirma boshinga, shoshilma qizgina shoshilma. Men dunyoda eng baxtli qaynonalardan biriman. Katta hayajon va kuchli ishtiyoq bilan mavsum qahramonlari bilan tanishamiz. Kastingga hammadan birinchi bo'lib qatnashgan Barat va Muqaddas opa va ularning kelinlari Barat va Mushtarixon. Muqaddas opa tabiatan hokisor, og'ir bosib, juda kamgap. Ikki kelinning qaynonasi, bog'cha mudirasi Mushtarixon juda ham quvnoq. Botga kelishdan maqsad, o'zimni ham boshqa yo'nalishda sinab ko'rmoqchiman. Agzam Xo'jayeva Mukarram opa, mahalla raisi. Loyihada qatnashishimdan maqsadim shu muhayyo qizimni xursand qilish edi. Menda 2 ta qiz bor. Kelinimni ham qiz deb qabul qilganman. Men dunyoda eng baxtli qaynonalardan biriman. Men Agzam Xo'jayeva Muhayyo. Loyihada qatnashishdan maqsadim boshqa kelinlar bilan tajriba almashish. Ha, ko'rib guvohi bo'layotganingizdek, ularning tashqi ko'rinishlari bir-biriga juda ham o'xshash. Ular xuddi ona boladagi. Navbatdagi juftlik O'zbek milliy akademik drama teatri aktrisasi Firuza Boboyorova va kelinlari. Assalomu alaykum. Bu ko'rsatuvga qatnashishdan maqsadim o'zimni boshqa yo'nalishda sinab ko'rish va o'zimni ozgina chalg'itish. Boshqalar bilan fikrlashish. Avvalambor assalomu alaykum. Mening ismim Durdona, 2 ta farzandim bor. Bu ko'rsatuvga qatnashishdan maqsadim olov kelinlardan biri bo'lish albatta. Bu juftlik loyihaga Yangiyo'l tumanidan ishtirok etishmoqda. Xadjayeva Mashkura opa va ularning yakkayu yagona endigina 1 yillik kelinlari Xayrullayeva Shohsanamxon. Men Xadjayeva Mashkura, loyihada qatnashishdan maqsadim olov kelinimni olovda sinash xohladim. Qatnashdan maqsadim o'zimni sinab ko'rish bo'ldi. Nishon va Shohida opaning xohishlari bilan ishtirok etayotgan bu juftlik mening qaynonam general loyihasida ishtirok etib, general bo'la olmadim, lekin kelinimga ishonaman dedilar. Men Nishonim va Shohida. Bu reality show-ga qatnashishimdan maqsad biri ko'rib fikr qilib, menga ko'rib shukr qiladi degan maqola bor-ku. Senga keldim. Men bu loyihaga kelishimdan maqsad oyijon shu reality show-ga juda ham qiziqib qoldilar va shu reality show-da qatnashsa bo'lardi deganlari uchun oyijon orzularini amalga oshirish uchun keldim. G'alaba qozonishga harakat qilaman. Loyihaning 6-chi juftligi Qashqadaryo viloyatidan keldilar. Men Qudrat va Gulsara Qashqadaryo viloyatidan tashrif buyurganman, Qarshi shahridan. Men ishonamanki, bu loyihada biz qatnashib, yuqori o'rinni olib, birinchi o'rinni olamiz degan maqsad bilan kelganman. Aytganlaringiz kelsin oyijon. Bozor va Nafisa opa, tadbirkor. Kelinlari haqida so'rasangiz, bormi? Ehe, tonggacha maqtaydilar. Sabohatxon ham xuddi qaynonasining o'zi, har ishga uddabron va qaynonasining o'ng qo'li. Men Nafisa Bozorova, yoshim 18, 18 ga kirgan 28 yil bo'lgan.
Ko'rsatuvda qatnashishimdan maqsad qiziqarli ish jarayonida qaynona kelinlar bilan qatnashish bo'ladi. Men Sharipova Sabohat. Bu loyihadan qatnashishimdan maqsad ham qiziqdim, ham o'zimni sinab ko'rmoqchi bo'ldim. Farog'atxon va ularning qaynonalari Mashhura opa mavsumning so'nggi ishtirokchisiga aylanishdi. Men Ahmadaliyev Mashhura. Loyihaga qatnashishdan maqsadim bir-birimiz bilan tajriba almashish hamda do'stligonalarni orttirish. Men Mo'yidinova Farog'at. Loyihada qatnashishimizdan maqsadimiz voyjonimizni xursand qilish va yangi do'stlar orttirish. Bugun chorshanba. Ana endi kelinlar boshqa qaynonalar menyusi asosida taomlarni yana 1 soat davomida tayyorlashadi. Mana bugungi kun qahramonlari bir kunlik qaynonalar va ularning kelinlari. Sinovli shart boshlandi. Bugungi shartga Firuza Boboyorova katta kelinlari Durdona Oripova bilan qatnashmoqdalar. Mana bugun chorshanba. Qaynonalarimiz bergan menyu bo'yicha bozorlik qilamiz. Yarim soatda ulgurishimiz kerak. Sizlarning menyularimiz tayyor, qani ketdik. Menga 2 ta salat bargidan 2 ta bog' berasiz. Kashnich 2 ta bog' berasiz. Ukrop 1 ta bog' berasiz. Kelishtirib berasiz. 7000-7000. Kontr bormi? Nech pul qilib berasiz? Menga 0.5 kilo bering. Sog' bo'ling. Rahmat. Akarachka nech pul? 22000. Mana shuni bera qoling. Brinza bormi? Nech pul brinzangiz? Qaymoqlar nech pul bo'yapti? 100 gram. 200 gram qilib bering. Assalomu alaykum, mana domashniy zastolingiz nech pul bo'yapti? 250likdan bitta bering. Kukurz oldim, chips, mayonez, bodring oldim. Bo'l. Men mana bozorliklarni hamma narsalarni olib oldim 20 daqiqada. Ajir karamiz bor? Qanchada? 1 kg. Balgarizdan bitta-bittadan bering. Qizili bilan mana bu kukidan. Qanchadan qilib berasiz? Arzonroq qilib bering. 15 bering. Bering. Rahmat. Chili pomidor siz bormi mayda? Bodringizdan ham qo'ying keyin. Qancha bir kilosi? Kilosi 22 dan bor. Shuni o'lchang qancha bo'libdi? Sizda brinza bor. Salom. 200 gram. Qarshida umuman bozorga tushmayman. Xo'jayinim uydagi erkaklar bozorlik qiladi. Birinchi marta o'zim tushishimda taassurotda juda ham yaxshi. Chili pomidoringiz nechpul ekan? 200 gram bering menga. 7.5 ming bo'ldi, 7 ming bering. Azbek karam bormi? Bor. Svejimi? Ha. Anusa? Ha. Kichiroq ham bering. Keyingi narsalarimizni olamiz. 5tasi necha pul bo'lardi? 12 ming. Menga kattasi kerak emas. Tipi mana bunaqa narsa qilib bering. 2 dona piyoz bersangiz menga. Hisobli do'st ayrilmas. Menga filesdan 1.5 kerak edi. Menga 300 gram beringchi. 20 ming bo'ladimi? Qari yetib bo'lakan, assalomu alaykum. Mana shunda bitta bering, salatga deb to'g'rimi? Narsalarimizni olib oldik. Ye, siz birinchi bo'lib keldingizmi? Men keldim. Menga ham kichkinasi bormi? Bir dona tuxum egi bor ekan. Kiyimanga jo'xori kerak. Kiyimingiz bor. Ha. Rahmat. Bandlashim qora niyatni oldim, shu sinoq oldim, sabzi olmoqmiz, go'sht oldik, bodring oldik. Mazasi yaxshimi? Yetadi shuncha. Menga mana bir 6 ta bering. Familiya? Toba qildim, hali kelmaganmi? Yo, kelin degan, vaqtli turib, o'tbetlarni tozalab, qarab qo'yib, oyijon, turdingizmi, demaydimi, xabar olmaydimi? Yo, mashina qilgandan keyin nervingga tegadi-da, nervingga. Jahling chiqib ketadi. Ko'rsatuv boshlanay deb turgan bo'lsa.
Assalomu alaykum oyijon. Nima bo'ldi? Biz ertalab turib bozorga borib keldik. Yo, shuni aytsa bo'ladim. A, bugun bozor bormidi? Axo, vaqtli turib menga aytib qo'ysangiz bo'lmasmidi? Mana nima qilasiz, nastroyeniyamni buzdim. Nastroyeniyamni buzdim. Assalomu alaykum oyijonim. Kecha aytdim, sizga pamet uchun vitamin O beraman o'zim, ha? O'zim asal oyijonim, keling. Mana endi mashina qilgandan keyin qana qilib yana kulib ko'rishmaysan? Sizlar keldinglarmi? O'z joylarni egallanglar, men hozir keldim, mana bir og'izgina gapim bor. Shirin-shirin narsalar sizga olib keldim. Murosa yumadori deb qo'yibdi. Mana o'rusgina kelinim, o'rusgina kelinim. Mana ko'rganingizdek, bitta tabassum orqali yana kelin qaynana yarashib ketdik. Birgina tabassum mehr va odamiylik kalitidir. Birgina tabassum zararidan foydasi ko'pdir. Birgina tabassum umidsizlarga umid bag'ishlaydi. Barchangizga tabassum tilaymiz. Assalomu alaykum, sevimli kanalimizning sevimli muxlislari. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Qani kelinlarimiz, tayyormisizlar? Tayyormiz. Unda 1 soat vaqt zasikach qilamiz. 1, 2, 3. Vaqt ketdi. Shijoat bilan bo'lgan, yaxshi kayfiyat bilan, yuzlarimizda kulgu bilan taom tayyorlaymiz. Biz endi nima qilamiz, oyijon? Men hozir kelinlar bilan bir ko'rib chiqay, qani? Kelinjonlar, sizlar esa qog'oz olib, bizga retsept yozib qo'yinglar, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. O'zimni qaynanadik, his qildim, xo'p bo'ladi deganingizga. Farangiz, bugun menyuda nima? Menyuda aysberg salati, keyin tovuq qanotchalari bilan chiqambili. Ikki xil ovqat-a? Juda ham yaxshi. Uyda ham qilib turasizmi bu ovqatni? Ha, qilib turaman. Chiqar doimmi? Yaxshi chiqadimi? Yaxshi chiqqan. Sizga omad tilaymiz. Farog'atxon, sizda nima taom bo'lgan? Bizda bugun ispanskiy go'shtni sir bilan dimlash kerak ekan, ajoyib bo'lgan bo'yicha. Keyin salat. Omad tilayman sizga. Durdonaxon, qanaqasiz? Rahmat, yaxshi. O'zim o'rganyapsizdan, kayfiyatlar qanaqa? A'lo darajada. Bugun menyumiz nimada? Bugun bir kunlik qaynanam menga antiqa dimlama, smak salatini berdilar. Mana qo'ldan kelgancha yaptim. Demak, ikki xil taom tayyorlaysiz. Uyda ham tayyorlab turasizmi? Endi bu antiqa dimlamani birinchi marta qilishim. Endi galupsi qilganman, bu galupsini zamonaviy variant ekan. Lekin aniq-aniq gapirishingizdan ovqat chiroyli chiqishi bilinib turibdi. To'g'risi. Sizga omad tilayman. Sadoqatxon? Labbay. Taqillatib nimalarni boshladingiz? Menga rulet bergan edilar. O'shanga Xudo xolasa ulgurguncha assorti qilmoqchiman ruletlidan, ikki xil go'shtli va tovuqli qilib. Xudo xolasa tayyor bo'lganda ko'rasizlar. Ana shu taomi? Juda ham yaxshi. Kayfiyatlaringizni ko'taringki, ruhda tayyorlaymiz. Rahmat. Kelin poshi, boya bozorda yurganingizda g'ibat qildingizmi kelinlar bilan? Mazza qilgan dursizlarmi oyingiz yo'g'ida? Voy, men g'ibat qilmayman hali. Men keyinroq katta bo'lganimda, o'zim qaynana bo'lganimda kelinlarni g'ibat qilib o'tiraman. Hozir esa yo'q. Hozircha qilmaysiz. Keyin g'ibat qilasiz. Albatta. Kelinlar sizlar nima deysizlar? O'zi o'ylayman, xuddi shuni aytdilar. Prosta hozir o'ylayapti-da. Bir dugonam bor edi-yu, men yaqin ko'p uyimizga mehmonga kelib. Munisa opami? Ha, mehmonga kelardi, esingizdami? Shu o'rtog'im ham bitta g'ibat orqali bir-bir o'rtog'i bilan urushib yo'q bo'lib ketishdi. Bir-bir bilan juda ham sirdosh g'ibona edi. Yaxshi, shunaqa emassiz. Unaqa emas mana. O'zimni kelinimda. Bugungi kun mavzuyimiz g'ibat haqida. G'ibat deb etilishini o'zida ozgina xafa bo'lib ketdim. Chunki etilishini o'zi ham xunu. Insonga yomon kayfiyat beradi-da. Eng yomoni g'ibatchi bo'lib ketadi inson. Xalqimizda aytadiki, g'ibat qilmagin, chunki g'ibat qilsang deydi, o'zingga ham qaytib keladi deyshadi. Albatta. Siz qanaqa qaraysiz g'ibatga kelin boshi? Men ujasini qarayman. Men uchun faqat neudachniklar, uspeshni odamlarni g'ibat qiladi. Shuning uchun men ularga ajratsiz qilmayman. Kimdir g'ibat qilsa, значит, ular meni orqamdalar. Bitta narsani aytaymi? Оказывается, shunaqa odamlar kim sizni g'ibat qilgan bo'lsa, ular sizni gunohingizni olib ketarkan. Chunki ularga rahmat deyishimiz kerak. Monitoring orqali ko'rib o'tirgan qaynanalarimizga ham murojaat qilamiz. Feruzaxon, sizning ham fikrlaringizni eshitardik. Qanday qaraysiz? G'ibatga to'g'ri qarayman. Aytishadi-yu, mahallani ayollari nima deyishdi deyishadi. Demak, uchta ayol yig'ildimi, yo'ldan o'tib ketayotgani sho'ri quridi. Yoki yaxshi tomonini gapiradi, yoki yomon tomonini. Demak, bu yaxshi gapirsa ham, yomon gapirsa ham g'ibatga o'tsa kerak. To'g'rimi, ayollar? Feruza opam gaplariga qo'shilgan holda aytmoqchimanki, g'ibat qachon bo'ladi? Bekorchilikdan bo'ladi. Albatta. Ayol kishi agar ish bilan mashg'ul bo'lmasa yoki ishlamasa, bekorchi vaqti ko'p bo'lsa, o'shandagina o'ziga suhbatdosh qidiradi-da, ikkalasini suhbatida g'ibat kelib chiqadi. Eng qiziq gapni aytaymi, oyijon?
Hozir mana biz ham hamma g'ibat qilgan odamlarni gaplashib, o'zimiz ham g'ibat qilib tashlayapmiz lekin. G'ibat qilmaymiz biz albatta g'ibatdan yiroqdamiz. Biz qo'shni xonada o'tirgan qaynanalar bilan gaplashib chiqamiz. Bugun sizga nima ovqat tushdi? Bugun menga antiqa dimlama tushgan. Ko'ramiz endi uni antiqaligini. Antiqani tayyorlashim. Sizniki manikidan ham antiqa chiqsa kerak. Menga bugun bir kunlik Feruza opam qaynana bo'lganlarida rulet assorti etdilar. Xudo xolisa chiroyli qilib tayyorlab berishga harakat qilaman. Hozir men o'sha ruletlarni marinovka qoldim. Endi marinovka qilib bo'lganimdan keyin hozir charvirlarga o'rab, ularni qovurish jarayonini boshlayman. Men ovqatimni boshladim. Antiqa dimlamaga xohishga qarab pomidor, bolgarskiy, farsh ketadi, kartoshka, chesnok, ziravorlar tabga ko'ra. Pomidorlarni ichini o'yib olamiz, go'shtini olib olamiz, bolgarskiyni ham. Kartoshkalarni xohishga qarab to'g'rab olamiz, shaklini xohishga qarab. Shohidlar opa, menga bugun o'zlarini yoqtirgan salatlar va ovqatlarni aytgandilar. Shularni bugun mana bozorga chiqib olib keldik. Mayin, nejniy degan salatga jo'xori, indika, dudlangan go'sht, salat bargi, bodring kerak bo'ladi. Fransuzki go'sht dimlamani o'zi pomidor va sir bilan dimlar ekanmiz. Mana bir kunlik qaynonam, mashhur oyim, Айсберг салатыны берділе, ичқамбелі тауымыны берділе. Хозыр тауық қанатчаларыны яқшылап қауырып, зыраварлы білін. Кейін пиоз салып, оғызыны фас кенақып, епіп, дымлап қойлады. Дұрдана хан, Ламбей. Сіз консерваторияда оқиман дейдізі. Аха. Бітірген мұсыз? Бітірген ма. Қайсы юналыш бойчы? Ананави хонандалий бөлімінің бітірген ма. Мақам юналыш бойчы оқыген ма. Abdu qo'shig'ingizdan eshitmaysan? To'lmasan 16 yoshingga, qalamlar tortildi qoshingga, savdolar ortirma boshingga, shoshilma qizgina shoshilma. Noziksan qizg'aldoq loladan, so'ragin mehribon onadan, farqi yo'q hali yosh boladan, shoshilma qizgina shoshilma. Shoshilma. Xo'p bo'ladi-da, lekin shoshilmasak bo'lmayapti-ku, Durdona xon. Kayfiyatlar a'lomi? A'lo. Yaxshimisizlar? Ha, Sadoqatxon, ja, olov kelinman deb olovlarni yoqib yubordi. Shu shunaqa bo'ldi. Olov kelinligim ko'rsatdi dedim-da, xursand deb. Yaxshi. O'zingizga hech narsa qilmadimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Nima bo'ldi? Yog'imiz, yog' bilasiz, suv bilan sal chiqishmaydi. O'shaning uchun charlada qovurganligim uchun ham yog'im ko'payganiga, ozgina suv quyganimga sal toshib ketib qoldi. Qoyil sizga, qoyil. O'g'irlasizmi Sadoqatxon? Ha, rahmat, to'g'ri. Omad sizga. Rahmat. Qarangiz. Olambek. Qanaqasiz? Juda ham yaxshi. Ha, bo'ladi. Juda ham shidlari bir antiqa chiqibdi, ishtahani ochib yubordi. Rahmat. Boyagi mavzuga agar qaytadigan bo'lsak, Farog'atxon, mana mana shu g'ibatchi kelinlar haqida eshitganmisiz? Ko'p ko'raman, mana shu ko'p qavatli uylarni tegida yoki bir hovlilarni eshigini oldida, qaynanalar ishga ketgan yoki o'tbetga ketgan bo'lsa, to'rtta kelindar o'tirib olishib, o'tganini o'rog'ini, ketganini ketmonini olishadi. Shunga qanaqa qaraysiz? Mana masalan, ko'chaga chiqishga vaqtim yo'q. Juda ham yaxshi. Qo'shnini zo'rg'a bolalarni ko'chaga olib chiqamda ko'raman. Shu bilan salom alik shu uyimizdagi ish bilan shu mashg'ul bo'lamiz kun davomida. Agar shunday bo'lsa juda ham yaxshi. Donishmand so'ragan ekan.
odam bolasida qancha ayb bor deyilganda etilgan ekan. Bu ayblarni etib bo'lmaydi, buni son sanog'i yo'q. Lekin ana shu ayblarni bekitadigan bitta xislat borki, bu tilni tiyish ekan. Albatta, tilini tiygan najot topdi deyishadi. G'iybat mavzusini juda chiroyli tanlabsizlar. Dolzarb mavzu bu. Oldingi rivoyatlarda ham eng qoralanadigan illat bu ig'vo deyiladi. Bir donishmand o'tib ketibsa, bir jamoa o'tirib, bir shunaqa kuno o'latlarni yeb o'tirishganmishdi. Sahobalar so'rashibdi. Juda kuno joydan o'tdingiz-a siz? Qanaqadir shunaqa kuno o'latlarni inson zoti yesa-ya? Bu nima degan gap? Deb shunaqa desalar, bu yerda donishmand aytibdilar. Bu o'latlarni har xil kuno narsalarni yeb o'tirgan insonlar hayotda juda ko'p ig'vo qilgan insonlar. Mana shu rivoyatlar, eski rivoyatlar hammasi biz uchun dars bo'lishi kerak. Hayotiy dars bo'lishi kerak. Qani kelinlarimiz, ozgina shoshamiz. Vaqtimiz 12 minut qoldi va retseptlarni ekran orqali ko'rib yozib olishingiz mumkin. Men sizlardan yana xabar olaman. Hozir bir pastdan keyin yana qaytib kelaman. Qaynonalarimizdan Nafisa xonni davraga taklif etamiz. Marhamat. Voy voy voy. Assalomu alaykum. Qornimiz och. Yoqimli hidlar. Charchamadinglarmi? O'zingiz qanaqasiz? Yeb qo'yaman hozir, yeb qo'yaman hammasini. Ana unda Sadoqat xon yonlariga borasiz. Sadoqat xon. Voy Sadoqat xon. Voy, chiqibsiz Nafisa opa. Salat asal. Gulli salatimiz. Bu bedanamiz qovurilgan fashrovni. Buni rulet beruvdilar Feruza opa menga. Men ikki xil qilishga harakat qildim va ulgurdim. Bittasi tovuqli, bittasi go'shtli. Yondirib, kuydirib qanaqa qildingiz? Endi olov kelinligimi bir ko'rsating. Olovsiz, olov. Keling. Qaysidan boshlaymiz? Xolaganingizdan boshlaymiz. Juda ham shirin, juda ham chiroyli, juda ham mazali. 5 plus sizga. Rahmat. Tabriklaymiz. Sadoqatxon. Rahmat. Yondirib yuborganlaringiz zoyi ketmadi. Shuncha taom pishirdingizmi? Qoldan kelganicha. Qoyilman. Sizga ham 5. Tabriklayman, Durdonaxon. Berilgan menyu bo'yicha Gulsor opa antiqa dimlama, keyin smak salatini berdilar. O'shanga bozorlik qilib, o'sha kerakli narsalarni xarid qildik. Keyin bu yerda pishirdik. Endi men ko'pincha zelelardan foydalanaman. Xatolarim bor, kamchiliklarim bor. Lekin yaxshi, rahmat shunchalik ashulni etib yurganimga. Balim yuqoriroq qo'yib berishdi. Ana bo'lar ekan, svejiy salat qilsa. 3 kundan bir tabiiy salat so'rayman. Bu nimali? Chixambili tovuq qanotchalaridan. Nima bo'ladi, hammaga 5 qo'yursam? Haqiqatan, ular shunga sazovor. Chunki ularning mehnatini biz ham zimdan tomosha qilib turdik. Bir soatda tayyorlash hammaga ham emas. Maladis. Yoqdi. 5 baho sizga ham. Shunaqa chaqqon harakat qildingiz, qoyil qoldik. Bu nima? Fransuzki go'sht bilan sirdimlangani. Atina qiynalib qolmaylar deb ostongina qilib qo'ydim. Nima deysiz Nafisaxon? Yana 5. Rahmat. Keyingi qaynanamiz Mashhura opa. Marhamat Mashhura opa. Mashhura opa. Ular ham hammaga 5 ball qo'yarlik hammalar. Lekin ko'ngillari toza ayollar. Assalomu alaykum. Mashhuraxon, yaxshi keldingizmi? Rahmat. Charchamadingizmi? Rahmat. Qani bo'lmasa Sadoqatxonning oldilariga. Alo, kelinimizdan boshlaymiz. Chiqibsiz Mashhura opa, keling.
yeb ko'ring. Qo'sqorinli qaymoqli. Bugungi bergan Feruza opa menyularini men assorti qilib, ko'proq qilib pishirishga harakat qildim va men buni uddaladim. Dasturxonga tortishda ham men juda ham chiroyli qilib tortdim deb o'ylayman. Marhamat, bizdan ham ovqatni yeb ko'ring. Smak salati, bu antiqa dimlama. Antiqa dimlamangizdan yegim keldi. Sho'rvalar bilan mana. Haqiqatan ham besh. Rahmat. Tabriklayman. Durdonaxon, tabriklayman. Rahmat. Siz kim yaxshi? Besh baho. Bu fransuzki, sir bilan go'sht dimlama. Deb o'tirib yesangiz ham bo'ladi. Turib qo'yaman. Assalomu alaykum. Xush keldingizmi? Yaxshimisiz? Charchab yopsizlar. Endi qani? Besh bal. Vaqtinchalik kelinim. Shunda ashulalarni bir yoqdi. O'xshadi, men o'xshamadim, bilmadim. Dahshat o'xshagan, bu o'xshamaydi. Bugungi tanlovda Feruza Boboyorovani kelinlari Durdonaxonga menyu bergandim. Bozorlar yaxshi qilganlar. Ovqatlar juda ham yaxshi chiqqan. Farsh qattiq bo'lib qoldilar, nimani ozroq kam solgan ekanlar. Piyozni. Uyga borib qaytadan anoq qilaman dedilar. Menga yoqdi, baribir ta'mi zo'r bo'lgan. Besh ball. Ana endi studiyaga Mashhur opani taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Sadoqatxonni oldilariga. Dasturxoningizga besh qo'yam. Rahmat. Juda ham mazali yaxshi chiqdi. Sizga ham besh baho. Rahmat. Men Gulsara opani kelinlari Farangizga menyu bergandim. Salat mana ovqat pishirdilar. Bu yaxshi pishirdilar. Menga juda ham yoqdi. Namatlar, tuzlar joyida bo'ldi. Mashhur opa bergan menyu asosida taomlar tayyorladik. Menyu menga yoqdi. Yaxshi taomlari bergan taomlari. Hoy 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 hoy. O'zimizni kelinimizga biz baho bermaymiz. Bugun kelinlarimiz juda ham aktiv. Bu aktiv. Juda ham chiroyli ishlashibdi. Hammalaring qo'llaringda turmasin. Siz ham chiroylisiz bugun. Rahmat. Ana endi studiyaga Feruza xonni taklif etamiz. Marhamat Feruza opa. Assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy Xurshidaxon. Voy sahnani chi ikkalinglar yondirib turibsizlar. Ostona. Aytishadi-yu kelinni ko'rganda ko'r, sevimli kanalda ovqat pishirganida ko'r. O'zim o'rgilay sizdan. Qizlar xormanglar, charchamadinglarmi? Mash tomondan yursam maylimi? Mayli. Kelinizni sog'indingiz? Ha. Mayli, bal qo'ymaysizmi Feruzaxon? Ko'rib chiqasiz. Bir o'zimni kamchiligimni aytmoqchiman. Ha, yashang. Xormang Durdonaxon, charchamadingizmi? Kelib juda yaxshi qildingiz. Hamma bilan gaplashdingiz, o'rgandingiz yoki o'rgatdingiz. Demoqchimanki, bitta narsani tan olishim kerak. Kelin oshxonaga kirgandan keyin men ayrim ovqatlardan voz kechdim. A bular osh pishirganda choyxona oshi ham damini olar. Ana. To'g'risi. Gap bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun endi baho bermasak ekanman, xafa bo'lmaysiz. Feruzaxon nafaqat ovqatdan, qo'shiqlardan ham mazza qildik. Xurshidaxon. Alabi. Diyora. O'zbekcha tushunadi. Voy, hamma narsa tushunadi. Balo, balo. Balo. Olu. Ha. G'ibat qilmadik-a? Yo, biz yaxshilikka yo'y. Yo, ana qo'shnim. Zamira opani ovsinini, egasini, katta xolasini, qo'shnisini qizi shunaqa dedi. Ha, to'xtang, to'xtang. Lekin biz yaxshilikka buriboramiz-a? Ha, albatta. Biz yaxshilik tarafdorlarmiz. Ha, ha, ha. Qaynonangiz chaqiryaptilar. Keling, bir kunlik. Voy, o'zim o'rgilay, olov kelindan ey. Bergan menyularingiz bo'yicha salatingiz tayyor, gulli bedana tayyor.
ikki xil rulet qildim. Siz bitta dedingiz, bu ramashka salat. Men sizga ishonardim. Yuqori ball bo'lganda berardim. Tabriklaymiz. Sadoqat xon bilan birgalikda biz menyu tuzdik. Ularga vazifa berdim. Aytgan vazifamni a'lo darajada bajarganlar. Kelgusi ko'rsatuvlarda ularga omad tilayman. Hormang, kelin posha, yaxshimisiz? Harakatlaringiz juda ham zo'r. Qarang, hamma narsa tabiiy. Achchiq qalampirlari bilan. Osh bo'lsin, Feruzaxon, osh bo'lsin. Ikkilanmasdan 5 baho. Bu parxezniki ham ko'radi, bu oyjon bilan. O'sha guruchi anaqa tiniq pishibdi-da, o'shani. Sevimli ovqatlaridan bilan. Parxez bob, yumshoqqina. Ha, siz yosh kattalarni o'ylagansiz, ha? Voy, o'zim o'rgilay-a. Bizni o'ylagan kelinlarga ming rahmat. 5 baho. Ana endi studiyaga mahalla komitetining raisi Mukarram opani taklif etamiz. Marhamat Mukarram opa. Qanday yaxshi kelining bo'lsa-da, xizmatingni qissa degan maqol bor. Chiroyli, ovqatlanib qissa. Juda ham chiroyli kelin o'zi bor, baxt o'zi bor. Aytganingiz. Energiyaga kirgizib, bolalaringizdan topgani chiroyli qilib dasturxonga uzatadigan, qo'yadigan, yashang. Bizani og'irdan yengil qiladigan shu kelinjonlaringizda. Hammasi yaxshi, faqat bittasida sal dizayni bo'yilgani uchun 4.5 ball. Dekoratsiyasi bo'lmadi dedilar, lekin mandaga hech kim dekoratsiya qilmadi deb o'ylayman. Buni hamma ko'rdi. O'zi Mukarram opa oldingi safar ham menga 3 qo'ygan edilar, tuzi past deb. Lekin unaqa tuzi past bo'lmagan edi. Bu xarakterlarini men bilmadim. Men hamma qaynanaga bir xil muomalada harakat qilyapman va bizani menyumizga asosan, bizani hamma kelinlar pishirgan taomiga asosan baho qo'yishsa, bu juda ham to'g'ri bo'lardi deb o'ylayman. Chiroyli, yaxshi. 5 qo'ysa arziydi. Rahmat, kattakon. Chiroyli, hammasi yaxshi. Azgina tuzpas. Normadan azgina past. Chunki organizmga yetarli moddada yod kirishi shart. 4.5 bor. Sizga 4.5. Rahmat. Sal. Rahmat. Kamera qo'ying. Endi esa davrimizga Shaddod Shohida opani chaqirib olamiz. Buni to'g'rash usuli shunaqami? Qotta-qotta to'g'ragandim ha. Ba'zilar bir-biriga yopishib qolgandek, shakli o'zgarib qoldi. Mayonez bilan aralashtirayotganim. To'g'ri qo'yman. Rahmat. Qanaqa quruq bo'lib qolgan deb majasi qab bo'lmaymanga uncha yoqmadi. Buni birosa yog'lab degan boqaysiz. Boqa beramiz deguncha ovqatlarimiz sovib qoldi. Bar boshqacha bo'ladi desa olgandan keyin o'shaning uchun uncha ko'nglim to'lmadi boqolaga. Go'shingiz yaxshi urmagansiz. Go'shingiz yaxshi pishmagan qab bo'lmaydi. Uyda boshqacha qilinardi-da. Yaxshilab uring qardayim. Fransuzki adbyunoyni betiladi, kalteyi yeb yeb pishadigan go'sht. Menga Shohida opa bir kunlik qaynonalik qilib menyu tuzib berdilar. Oldin salatni ko'p qilganmiz, lekin go'shtni unaqa ko'p qilmaganligim uchun shu go'shtda qiynaldim. Endi qo'ldan kelgancha qildim. Men Farog'atxonga menyu berdim. Men endi adbyunoy fransuzki deb aytdim. Keyin o'sha nejniy Nafis salatini berdim. Endi adbinoy anaqani boshqacha ko'proq urish kerak edi, deb go'sht pishmay qoldi, deb uladi. Shuning uchun yaxshi. Unaqa jani qilganim yo'q, endi ba'zi vijdonan baholadim. So'nggi qaynanamiz Muqaddas opa, marhamat. <Sessizlik>
Ularga men 5 qo'yaman. 5 baxt. Rahmat. Maladis. 1 soatda shuncha dars tayyorlab qildim. Sizga ham 5 baxt qo'yaman. Rahmat, kattakon. Sog' bo'ling. Ekan sindiromadim. O'zingizdan yaxshiga o'xshayapti. Hech qanday. Rahmat. Ularga ham 5 qo'ydim. Barchalaringizni tabriklaymiz. Hozir hammamiz bugungi qo'yilgan ballarni bilib olamiz. Birgina tabassum berganni kambag'allashtirmaydi, olganni boy qiladi. Birgina tabassum umid baxsh ko'zlarga umid beradi. Birgina tabassum umuman tabassum qilmagan insonlarga ehtiyojligini unutmang. Yana sizlar bilan didor ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Ertaga ko'rishamiz. Kelin posha, biz ham da ovqat yeb olaylik. O'zi bir soat kutdim shuni, oyijon tezroq yeyli. Ketdi. Qanday? Qanaqasini kelin boshlaydi. Yaxshi, bir jam yotiramiz. Juda ham shirin bo'pti-yu. Bir shirin bo'pti farangiz, ovqatlaringizga uzoqdan qarab turdim. Juda ham shirin bo'pti, asal qizim. Juda ham ovqatlaringiz shirin, ayniqsa qaynonalarga unaqa. Bu mashkaga yozib qo'yasizlar. Ruchku naydite i yozib qo'ying. Gapirsam gap bo'lsin. Kelinjonlar, vaqtinglar yarimsa iltimos, men gapirganimda menga azgina ko'z tashab turinglar. Kelinlar, gap deraza bilan gaplashmayapman. Xo'p, sonim. Voy, dom boqqanam o'zingizmisiz? O'zimman, o'zimman. Voy, tashadingiz. Ko'rdingizmi? Voy, men aytdim, voy kelinni qarang, voy sochilganlarni qarang deyman-da. O'sha yerda o'zingiz beshni bordingizmi? Qattan bildingiz? Bildim-da, yaqin, yaqin yuring, yaqin.